Nursulton Ro'ziboyev UFC'da o'rta vaznda 2 ta g'alaba, mag'lubiyat yo'q. Yarim o'rta vaznda esa 1 ta mag'lubiyat. Nima deb o'ylaysiz, hamyurtimiz vazn tashlash kerakmi? Ya'ni so'nggi jangidagi 77 kg vazn toifasidami yoki 2 g'alabalik seriyasidagi 84 kg vazn toifasidami? Hokim Makli nima sababdan O'zbekiston bayrog'i bilan chiqib kelganini tushuntirdi. Nursulton Ro'ziboyev esa Instagramga yangi post joyladi. Ro'ziboyevning sparring sherigi va yaqin do'sti Bobur Tagiyev Ro'ziboyev jangi haqida gapirdi. Video davomida shu va boshqa UFC yangiliklari haqida batafsil bilim olamiz. Demak, biz boshladik. O'z omadingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, omad silkasi video ostidagi kommentariyada bo'ladi. Agarda ro'yxatdan o'tayotib, tahlil MMA promokodini tersangiz, 1 dollar gamblingiz uchun homilarimiz tomonidan naqd 2 million 600 ming so'm bonus pulini taqdim etishadi. Hokim Makli Nursulton bilan jangdan keyin o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Jumladan, u nima sababdan oktagonga O'zbekiston bayrog'ini olib chiqqanini tushuntirdi. Uning gaplari: "Men bu bayroqqa nisbatan behurmatlik qilmadim. Men buni shunchaki olib chiqdim. Xuddi Nursulton kabi. Bayroqlar bizni ajratmasligi kerak. Biz hammamiz bir joydanmiz. Jangga chiqqanimizdan aka-uka bo'lamiz, qonni bo'lishamiz. Qaysi bayroqni olib chiqishimizdan qat'i nazar, biz barchamiz aka-ukalarmiz." Shuningdek, Makli Nursultonga qarshi jang haqida gapirib o'tdi. Rostini aytaman, menimcha referi menga emas, raqibimga pul tikkan edi. Chunki u ancha oldin jangni to'xtatish kerak edi, lekin sodir bo'lishi kerak bo'lgan narsa amalga oshdi. U rostdan ham baquvvat bola ekan. Raqibimda g'alaba qozonish uchun katta motivatsiya bor edi. Bunga shubham yo'q, dedi Makli jangdan keyingi matbuot anjumanida. Shuningdek, u Makgregorni haqorat qildi va uni jangga chaqirdi. Xo'sh, kim bilan jang qilmoqchiman? Bilaman, u allaqachon jangga kirishgan. Ammo bu katta nom va bu Conor McGregor. Sen yarim o'rta vazn toifasida jang qilyapsan, lekin sen raqib sifatida yengil vazndan jangchini tanlading. Chandler bilan emas, men bilan jang qil. Men seni oilangni o'rgandim. Ma'lum bo'lishicha, seni nasling qo'rqoqlar ekan. Dadang qo'rqoq, bobong qo'rqoq, demak, onang qo'rqoqni tarbiya qilgan. Agar menga javob bermasang, butun dunyo haqiqatni gapirayotganimni bilib oladi, dedi Hokim Makli. Nursulton Ro'ziboyev Instagramga yangi post joyladi. Uning gaplari: "Rahmat katta hammaga qo'llab-quvvatlaganlar uchun. Hammasini ko'ryapman, xursand bo'ldim. Inshaalloh hammasi yaxshi menda", dedi Nursulton Ro'ziboyev. Nursultonning sparring sherigi va yaqin do'sti ushbu jang haqidagi emotsiyalari va fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Shuningdek, Dan White ham ushbu jang haqida to'xtalib o'tdi. Videoda batafsil. Atak man tuvusiga o'sha oktagonda urush qilgan oktagon oldida turdim, o'sha yerda burchakda turdim, hammasini ko'rib turibman. Lekin men ham bayesman, men bu Nursultonni ko'p udarlar o'tkazdi. Ko'p udarlar o'tkargan bo'lsa ham boshqa odam bo'lsa tashlayveradi, lekin haqiqatan yerda yotganda u ko'p udar urdi, lekin ko'p udar urdi. Malades, lekin g'ururlik bacha. Gururlik bacha burilib sizdavatsa qilmasdan takansa ketdi deb aytib, malades. Endi men o'z bilaman uni dostoyni bachaligini, yana hurmatim yana oshdi, men chunki o'zim bilan yaqindan ko'rib turdim hammasini. Ko'ramiz 2 joy, 8 hafta. Bu jangni Baglining o'zi so'radi. U 1-raund raqiblarini tormor etayotgan yigit bilan jang qildi va u jangda g'alaba qozondi. U o'zi tug'ilgan shahrida ajoyib shou ko'rsatdi. Bu yigit rok yulduzi bo'ladi. Kecha uning kimligini bilmagan odamlar bugun uning kimligini aniq bilishadi, dedi Dan White. Ha, endi boshlandi. Nursulton bu mag'lubiyatdan keyin zo'r bo'lib qaytadi. Xatolari ustida ishlaydi va ushbu vazn toifasida emas, 84 kg vazn toifasida janglarini davom ettiradi. Nursultonga omad tilaymiz. Video va yangiliklar haqidagi shaxsiy fikrlaringizni kommentariyada yozib qo'ying. Sizlar bilan har kungilik tezkor sport yangiliklari bilan tahlil MMA kanalida. Ertangi roliklarimizda ko'rishguncha barchangizga xayr.